Assalomu alaykum, Omad kanalining obunachilariga. Bolasi novvos bo'lsin, suti 5 ta bo'lsin, yuvosh bo'lsin, qashqa bo'lsin, shved bo'lsin deganlarga. Bolasi to'lpa novvos. Toylari ham puliga keladigan bo'lsa akalar, 28, 29 yo'q, ularlar yo'q, 30 million ham yo'q. 27 million kami bor. Akalar, bemalol aloqa chiqib boqinalsang. Qorong'i tushga o'tyapti. Joni sog' bo'lgan, shoxlari uzunligini qaranglar, bolasi o'ziniki qo'shilmagan mol kerak bo'lganligi uchun sizlarga bundan topolmadim. Mana qari pari bas. Bemalol boshqa molga tushunadigan odamni olib kelib ko'rsatib kelib, shakka ko'rib, sutlarini ertalab kelsalar akalar, sutlarini qo'yuqligini ko'rib, yuvoshligini ko'rib, kelib olib ketaverasizlar. Pullaridan muammo yo'q. Kelsalar akalar, dadam bilan kelishasizlar. Bitta narxda turib olamiz degani bas. Yana tushiladi, yana kamlari bor. Bittadan laykni bosinglar akalar, layk, layk, ayamay bosamiz. Tars tars. Ketaveradi akalar. Oppoq yana, oppoq sochga. Bolasini qaranglar. Joni sog' bo'lgunga bittadan laykni bosib, поддержка ni ayamay turinglar akalar. Qolgan ma'lumot dadamdan kelishaverasizlar. Пока.